Assalomu alaykum hammaga. Esinglarda bo'lsa, Sovrin yo'li tekinga olish anavi cheki kelgandi. O'sha yana qaytibdi. Ko'rgan bo'lsanglar agar, mana turibdi. Bu ololmaganlarga olish uchun imkoniyat bo'ladi. Bunda yaxshilab harakat qilsanglar olasizlar. Olmaganlarga uchun imkoniyat bo'ladi. Mana bu yoqqa videolaringni kopiya qilib, o'sha linkini mana shu yerga yozsanglar, keyin bu yerga o'sha o'rtoqlaringizni taklif kodini kiritib turib, keyin mana buni птичка ni bosib, keyin qaysi o'sha Instagramgami, TikTokgami, YouTubegami qo'ygan videolaringni tanlab turib, keyin yuborishni bosasizlar. Yuborganinglardan keyin PUBG o'zi tekshiradi mana. Ish yuborish tarixini bossanglar, o'zi turgan bo'ladi o'sha qo'ygan videolaringlar. Keyin mana taklif kodimni kiritsanglar ham bo'ladi mana. Hammaga rahmat, charchamanglar.